40 ta bolaga mana shu birinchi kursda, birinchi darsda kelganda aytilyapti. Hurmatli studentlar, bu guruhda bizga 20 ta diplom bor. Masalan, qanaqa o'qishingizdan qat'iy nazar. Mashhur momenti bor-ku sizdan uyda Garvarddan taklifnoma kelganda, uyida kompyuterda ishlab, o'ynab, hatto e'tibor ham bermagandek bu narsaga yetarlicha. Adasi juda ham xursand, lekin o'zi, "Ha, yaxshi" deb. Korzinka kompaniyasida ish berayotganda, oylik belgilayotganda, diplom borligi, yo'qligi oyligiga ta'sir qiladimi? Viloyat universitetlarini bitirib, masalan, men aytaman, dunyo miqyosida ma'lumoti bor bo'ladi. Korzinka kompaniyasi bilamizki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankidan 40 million dollar sarmoya jalb qilgan. Konkurs to'g'risida gaplashganimizda mana Zafar aka oxirgi payt mashinalar Tesla to'g'risida bir ikkita postlar qiluvdingiz, shunga bir fikr keldi jamoamiz bilan birgalikda. Eng qiziqarli savolni tanlasak bir hafta ichida va shu savol yoki sharh yoki kommentariy yoki qanaqadir savol shu inson bilan yarim soatlik mashinada suhbat qilsangiz va qanaqadir tajriba, nasihat fikrlaringiz bo'lishsangiz. Mashinada, ya'ni o'zingizni Tesla'ingizda, o'zingiz rulda bo'lasiz. Haydab, bo'ldi. Yoningizda sizni eshitib, qanaqadir rasmga tushib va siz bilan shaxsan vaqt o'tkazishga imkoniyat bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz bugun offline-damiz va offline-da bizda ajoyib mehmon nonushta formatimizda Zafar aka Hoshimov va bizni asosiy bugungi suhbatlashadigan mavzuyimiz tadbirkorga diplom kerakmi? Assalomu alaykum Zafar aka. Va alaykum assalom. Mana bugun Tim universitetidamiz ta'lim to'g'risida gaplashamiz va diplomni roli to'g'risida. Zafar aka ko'pincha bu mavzuda fikr bildirganlar o'zaro suhbatlarimizda ham ko'pincha o'z fikrlarini aytadilar va menimcha ko'pchilikka hozir qiziq mavzu. Zafar aka, savol shuki, tadbirkorga diplom kerakmi degan savolni gaplashganimizda shaxsan men o'zim ma'lum bir fikrga egaman, lekin bu savol ayniqsa viloyatlarga borganimizda, yoshlar bilan gaplashganimizda juda ham ko'p uchraydi. Qanchalik diplom kerak tadbirkor bo'lish uchun, muvaffaqiyatli bo'lish uchun, boy bo'lish uchun va hokazo. Va qiziq, mana bugungi ko'rsatuvimizga tayyorgarlik davrida faktga duch keldim. Qarang, Twitter, Microsoft, Apple, Rolls-Royce, Virgin, CNN, Honda, Dell, Ford, ya'ni juda ham har xil soha asoschilari yoki rahbarlari diplomi yo'q ekan. Ya'ni universitet bitirishmagan ekan. Shunga to'g'ri, diplom kerak, universitet kerak, bilim kerak deymiz-ku, lekin buncha kompaniyani asoschilari, rahbarlari to'liq ilm olmagani to'g'risida nima fikr bildira olasiz? Bir narsani ana qilamiz, mana bizda doim diplom bilan ma'lumot juda ham ko'p o'rinni o'zgartira oladi. Ya'ni oliy ma'lumot kerakmi, ilm kerakmi? Shu tadbirkorlikda muvaffaqiyatga erishadigan odam shu qandaydir sohani yuqori darajada mutaxassis bo'lish kerakmi degan savol so'rasangiz, ha. Bizda masalan oliy ta'limi bor yoki oliy ma'lumoti bor degan narsa tenglik diplomi bor degan anaqaga nima deydi, tenglamaga haligi nima deydi, bukval kelmasligi kerakda bo'ladi hali harma harf. Shuning uchun men aytamanki, siz o'sha qayd etgan, mana endi har doim aytilayotganda, mana bu kompaniya mana Facebook ham bitirmagan ekan, ana Steve Jobs ham bitirmagan ekan, u ham bu ham deyishadi, lekin masalan unda olib qarasangiz, hozir aytgan ya'ni ro'yxatingiz ham bu nima deydi, necha ming korxonalar ichida. Demak, bu juda ham hali kichkina, anaqa buni bo'ladi bir xil payt shu istisnoli qoidani tasdiqlaydi. Nimaga? Hamma kompaniya deb gapira olmaysiz, to'g'rimi? Yo kompaniyalarni ko'pchiligi deya olmaysiz. To'g'ri. Lekin yorqin vakillari. Yo doim istisnolarni gapirasiz. Demak, bu degani ayniqsa masalan men tushunishim bo'yicha, masalan endi matematik ma'noda bu joyda istisnolar bor deysiz. Men unga roziman, istisnolar bor. Lekin aksariyat korxonalarda masalan diplomi bor yo'qligidan qat'iy nazar
bir sohani juda yetuk mutaxassis bo'lishingiz kerak. Tadbirkorlik bu nima? Tadbirkorlik bu qandaydir ma'lumotni, qandaydir informatsiyani shu ishlatib, uni hali monetizatsiya qilib, u orqali pul topishni o'rganib, o'shani qilish. Endi masalan bizning tariximizda, masalan odamzod tarixi, masalan necha ming yillarda shu ishlarni qilib kelgan. Masalan, nimaga rivojlanish bo'lgan? Nimaga boshqa yangi kelgan tadbirkor undan oldingilardan, masalan, undan oldin shu ish qilayotganlar, masalan, hech kimga non qoldirish kerak emas, lekin ular qiyin, chunki u innovatsiyadan kelgan. U qandaydir yangi ilm, yangi informatsiyadan kelgan. Masalan, endi siz menga savol bersangiz, mana o'qimagan odamda informatsiya ko'pmi, o'qigan odamdami? Masalan, umuman dunyoda nima bo'yapti, shu sohada nima bo'yapti, masalan, mana CNN aytdingiz, masalan, o'sha ommaviy axborot vositalari sohasini aytasizmi yoki masalan, aytaylik, gadjetlar sohasini aytasizmi yoki aytaylik, mana shu ishlab chiqarish, ijtimoiy tarmoqlar ishlab chiqarish desangiz ham, u yerda kimdir muvaffaqiyatga erishish uchun undan oldingi odamlar qilayotganga nisbatan bir qandaydir o'zgarish, qandaydir yangilik qilish kerak. Endi masalan, to'g'risi agar ilmingiz bo'lmasa sohada bunday yangilik qilish endi bo'ladi-yu. Mumkindir balki, xuddi masalan, siz menga aytsangiz, borib masalan Las Vegasga borib 1 milliard yutib kelish mumkinmi desangiz, matematik nuqtai nazardan mumkin. Lekin masalan, ehtimoli juda past. Ehtimoli juda past. Lekin siz aytasizki, men bittasini taniyman, u men lotereyada masalan 500 million dollar yutib olibdi dedingiz. Yaxshi, bu degani masalan, odamzod hamma 500 million yutadi, lotereya o'ynasa degani emas. Shuning uchun aytamanki, qaytanga, demak bu narsadan aksli lotereya keladi. Oliy ma'lumot olinglar, o'sha aksariyat muvaffaqiyat erishganlar qatorida bo'lasizlar hech bo'lmasa. Yana bir narsa, oliy ma'lumot, masalan, men aytaman, men endi bo'ladi-yu, bir juda ham anaqa bor. Zvanetskiyni ham bir anaqasi bor edi, shuni ko'p eslayman. Hali o'g'limga maslahat. O'g'lim o'qi, bilmayman nima uchun. Lekin o'qigan odam baxtliroq bo'ladi. O'qigan odam umri qandaydir bir uzoqroq bo'ladi. Uzoqroq emas, faqat nima deydi? Mazmunliroq o'tadi. Bilmayman nimagadir ham o'qigan odamni masalan haligi hayotida qiyinchiliklar ko'rsa ham, masalan ularni nima deydi, o'sha qiyinchiliklardan g'olib chiqib, o'shalarni kechib o'tishda kuchi ko'proq bo'ladi deb yozilgan. Mana masalan shu narsani, masalan men aytaman, ta'lim olish, oliy ta'lim olish bu albatta kelajakka juda ham katta bir investitsiya. Odam masalan o'sha ilm olgan odam investitsiya. Mana o'sha Steve Jobs o'sha o'zi universitetdan haydalganda ham masalan u bekor nima yana qilay ekan deb masalan haligi общежитиясining xonasida haligi nima deydi davolda pashsha sanab yotmaganda o'sha yozib o'zi aytgan anaqalarda ham aytgan har xil kurslar olgan. Shu jihatdan masalan xattotlik kurslarini olgan. Xattotlik kurslarini olib shriftlarni o'rganganligi aytganki, masalan o'sha birinchi Apple kompaniyasida shriftlar qilishga anaqa. Demak, odam hech qachon ta'lim olishdan, ma'lumot olishdan, yangi narsani o'rganishdan to'xtamasligi kerak, agar muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'lsa. Nafaqat tadbirkor. Har sohada muvaffaqiyatli odam bu ilmli odam. Ilmli odamdan ilmsiz odamni farqi shunda. Zafar aka, mana xususan mana shu mavzuni har tarafdan gaplashib ko'rishga harakat qilamiz. Siz o'zingiz ham mahalliy universitetda, ham chet elda o'qigansiz va shunday savol jamoamizga tug'ildiki, hozir diplomingiz qayerda va qanchalik yoshligingizda ish boshlaganingizda diplom kerak bo'lganmi va shu balkim qanaqadir hikoyasi yoki situatsiya esingizda bo'lsa? Yo'q, haqiqatan diplom qandaydir anaqa kerak bo'lmagan. Men avvalo masalan Toshkent davlat universitetini matematika fakultetini bitirganman. O'shanda haqiqatan yaxshi o'qiganman, qizil diplom olganman. Hali hech kimga ko'rsatib uni maqtana olmaganman, chunki universitetni bitirgan zahotim nima deydi, tadbirkorlikka kirib ketganman. Tadbirkorlikka kirganimda ham doim masalan nima deydi, o'zim korxona ochib, o'zim tadbirkorlik qilganman, mendan diploming qani deb so'raydigan odam bo'lmagan. Keyin mana keyinroq ham Angliyada o'qiganman.
yo'da ham anaqa diplom zashtirganman, diplom yotibdi uyda mana nima deydi anaqa nima deydi kelib olib kelib ko'rsatishim mumkin, lekin siz birinchi so'rayotgan odamsiz, diplomingiz qayerda degan o'rinda mana buni hali chiqib diplomingiz qayerda demagandi. Lekin endi qizig'i qarangki, mana 2019-yilda Korzinka kompaniyasi, bilamizki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankidan 40 million dollar sarmoya jalb qilgan. Bu, menimcha, O'zbekistonda ilk biznesmen yoki ilk xususiy tadbirkor, xususiy kompaniya chet el investitsiyasini jalb qila olgan. Shunda nima deb o'ylaysiz? Keyin balkim tahlil qilgandirsiz. O'qigan universitetdagi bilimlaringiz, o'sha diplom, baribir endi aytganingizdek, bilim diplom bilan yonma-yon yurish kerak dedingiz. Qanchalik bu narsa shu muvaffaqiyatlaringizda ta'sir qilgan? Xususan mana katta shu muvaffaqiyatingizda nima deb o'ylaysiz? Mana qarang-da, bir narsa har qanday muvaffaqiyatda sabablar ko'p. Mag'lubiyatda odatda sabablar kam bo'ladi. Masalan, odam mag'lubiyat cheksa, voy, mana shu joyida noto'g'ri qilman deya oladi, aniq. Masalan, biz bilamiz, endi biror bir xato qilsak, o'sha xatoimizdan natijasini yotganda, voy, mana mana shu joyida kamchiligi yo'l qo'ydim deb tahlil qilamiz. Bu narsa, masalan, bunda olib qarasangiz, bir Allohdan ne'mat bu ham, masalan, yomonlikka sabablar yaxshiligi sabablardan ko'ra kamligi. Shu narsada, ya'ni xatolarni son doim anaqa bo'ladi. Lekin, masalan, muvaffaqiyatni aytsak, omillari juda ko'p bo'ladi. Avvalambor, masalan, ularni, masalan, mana siz ham tadbirkor deb qiyas, mana shuning uchun bo'ldi deb hech qachon belgilab bera olmaydi hech kim. Lekin bu degani o'sha puzzle yig'asiz-ku. Bir anaqa masalaniga mozaika yig'ganda. Shu mozaikani yig'ayotganda boshqa narsada nima uchun qanaqaligini agar masalan men yig'ib o'tirsam, tepadizda qarab masalan tushunmasligingiz mumkin-da. Keyin masalan birdan yig'ilib qolgandan keyin voy bunaqa ekan deydi yoki masalan mana anaqalarda hozir juda ham ko'p mana YouTube'larda bunda qarasangiz bir rassom bunda bir narsalar chizadi qarab o'tirasiz-da masalan hali chizishini. Ne bu chiziq deysizmi? Keyin lekin o'shalar hammasi mujassamlashgandan keyin bir qandaydir chiroyli bir siymo chiqadi. Bir siymo yoki bir o'sha surat shakllanadi. Shuning uchun ekan deysiz masalan. Hayotimizda ham masalan men masalan taqdirga ishonaman, men Allohga ishonaman, Xudoga shukr. Men o'ylaymanki, shu doim bir qandaydir bizga anaqalar imkoniyatlar beradi. U imkoniyatlardan masalan foydalanib yurasiz. Men ochig'i, men juda ko'p berishadigan savol, mana ayting, hayotingizda matematika nimaga yordam berdi deb. Masalan, yoki undan ham spesifik ketishadi, masalan, aytishadiki, menda mana bunaqa, men aytaylik, diferensial tenglamalar yoki men integral, masalan, hayotingizga hech qachon foyda bo'lmaydi-yu. Men masalan anaqada qilib yuribman, masalan kosin sinus nima kerak bor menga deydi-da, masalan bunday olib qarasangiz ko'pincha u gapda ham o'sha ana mana logarifmdan hayotda nima kerak bor, masalan qandaydir formula, masalan umringizda nimadir, mana yaqinda kvadrat tenglamalarni o'tyapsizmi shu Tim universitetida, umringizda nimadir kvadrat tenglama yechganmisiz shu tadbirkorlik hayotingizda, masalan qarang-da, mani fikrimcha yechganman, chunki to'g'risi juda ko'p masalan man statistik masalalar chiqadi bizani biznesda har holda mana shakarni savdoda juda ko'p statistika yondoshuv, unga mos tenglamalar, masalan qandaydir bir masalan qandaydir bir aytaylik x qo'ysangiz y bunaqa chiqyapti. Bu ishni qilsangiz bunda polkani o'zgartirsangiz muncha savdo bo'ladi, reklama bersangiz muncha bo'ladi. Qani shularni ichida qandaydir qonuniyat bormikan, shularni ichida qandaydir bir matematik mantiq bormikan deb biz bu savollarni beramiz. Ko'pida masalan 1-2-3 darajali differensial tenglamalarga keladi shu masalalarda, agar masalan tahlil qilsangiz shu jihatdan ishlataman. Lekin agar aniq agar gapirilsa, masalan aytilsa, bu narsa fikrlash qobiliyatini beradi. Masalan, bizning miyamizda shunaqa tuzilganki, u yerda masalan neyronlar bor. Bizning fikr neyronlar masalan soni bilmayman, Alloh alam, masalan hamma odamda deyarli bir xil bo'lishi mumkin. Lekin kimdir Nobel mukofoti laureati, kimdir masalan aytaylik hali aytgandek oddiy kvadrat tenglamaga yetolmaydi, masalan umrbod. Bu degani bu odam bu odamdan afzal tug'ilgan emas.
Bu degani bu odam o'sha neyronlari orasidagi aloqalarni doim mashq qilib kelgan va o'sha aloqalar yaxshi endi bo'ladi fikrlash qobiliyatini beradi. Bu anaqa. Ya'ni masalan, bir xil mashinani aytaylik, ikkita har xil odamga bersangiz, ular har xil haydashadi. To'g'ri. Tushuntiraman, masalan, endi menga mashina desak anaqa. Nimaga bog'liq? Chunki bittasi ko'proq mashq qiladi. Mana biz bilamiz, masalan, anaqa 10 ming soat qoidasi bor, masalan, boshqa qoidalar bor. Shunda mashq qilish, shunda shug'ullanish. Mani fikrimcha, masalan, matematika emas, fizika bilan shug'ullangan odam bo'lishi mumkin. Masalan, bo'lsa, masalan, adabiyotdan shug'ullangan odam bo'lishi mumkin. Boshqa lingvist bo'lishi mumkin, biolog bo'lishi mumkin. Kim bo'lsa hamda, masalan, kim bo'lishidan qat'iy nazar. To'g'ri. Agar u shu narsadan shug'ullanib, miya o'sha neyronlarini orasidagi aloqalarni, o'sha orasidagi nima deydi, chiziqlarni ko'p chizib olgan bo'lsa, u masalan har qanday boshqa masala kelganda ham tez qaror qabul qiladi. Tez qaror qiladi va tez qilgan qarori qandaydir to'g'ri bo'lish imkoniyati yoki ehtimoli kattaroq bo'ladi. O'zi Zafar aka, mana siz bilan ko'pincha suhbatlarda bo'lamiz va men haqiqatan sizni matematikani qaror qabul qilishda ko'p ishlatishingizni ko'rganman. Va yaqinda bir do'stimiz, yoshi mendan kattaroq, inson 90-yillarda biznes qilganlar to'g'risida gapirdilar-da, shu yerda bir bu kafeda suhbat bo'lib qoldi. Qanchalik 90-yillarda ko'p pul topish oson bo'lgan, ya'ni juda ham tez daromad topish mumkin edi, marginalnost katta bo'lgan. Lekin shu xulosaga keldikki, aksariyat tadbirkorlar, 90-yildagi tadbirkorlar, u pulini ham saqlab qola olmagan va sarflab deyarli hozir endi yollangan ishchi yoki juda ham katta muvaffaqiyatga erishmagan insonlarga aylanib qolgan degan xulosaga keldik va menimcha bu yerda o'sha diplom borligi yoki ta'lim olingan va biznesni tizimlashtira olish menimcha qobiliyati xususan sizga ham yordam bergan deb o'ylayman. Shunaqa bo'lganmi? Aniq. Men o'ylaymanki, masalan, mana bu narsa aytaylik, omad kelishi yoki masalan, hali mana 90-yillarga kelsa, umuman olganda bozor iqtisodiyoti qurilayotgan yil edi. Unda masalan, endi ochig'i bu hamma narsa shunda sochilib. Men endi masalan, mana oliy ta'limotni bir anaqasi, bir tarafi bizda masalan, anaqada oliy ma'lumot olayotgan yillarimiz paxtaga chiqardik. Paxtada ham birinchi terim bo'lardi. Birinchi terimda deyarli hamma plan bajarardi. Chunki ko'p. Shunda shoxlardan oqib yotardi endi paxta. Hamma planni bajarardi, masalan. Keyin ikkinchi terim bo'ladi. Bir xil payt bizda podbor bo'lardi. Siyrilashib ketgan joy. Podbor bo'lgani bu hali mashinalar yig'ib ketganda uni qoldiqlardan anaqalarida chag'anoqlarida sal hali yulinmay qolgan paxtalar yoki hali yerga sochilib qolgan paxtalar shunaqa narsalarni yig'ib yurardi podborda. Ana unda masalan, u yig'ishda aytaylik, bir yarmidan ko'p yig'olmasdi. Bo'ladi plan. Sabr bo'lmagan uchunmi? Qiyin-da endi masalan, haqiqatda masalan aytaylik, harakatga kelayotgan natija kamroq bo'ladi-da. Endi shunda kim bo'ladi o'sha sabrli yoki o'sha nima deydi? Maqsad. Yo'q, mahsuldorligi kattaroq bo'lgan. Ya'ni o'sha chalg'imi, o'zini quntnam ishli ishlaydigan anaqa odamlar ko'proq yig'olardi masalan. Shunda ham masalan aytaylik, masalan endi biz bar masalan ham deymanki, yoshligimizda anaqami toshkentliklar boshqa belimizga ham egilmaydi deyishardi. Endi masalan kursdoshlarimiz ustimizdan kulib toshkentliklar belimizga ham egilmaydi. Endi biz sal engashib ishlasak, haligi rostdan hali belda og'rib qolib boshqa qilganda, o'shanda ham masalan muvaffaqiyatli, masalan o'sha o'rgangan quntli masalan kursdoshlarimiz 100 kilolab, 120 kilolab podbor yig'ardi. Endi o'shalarga masalan qo'yib qolardingiz. Nimaga demayman? Endi bu yerda ham xuddi shunaqa. Masalan, 90-yilda hali birinchi yig'im deydik. Hamma narsa anaqa, low hanging fruits juda ko'p, hali mana masalan aytaylik, mana uyingizda ertaga gilos yog'i pishadi. Masalan, qaysidir ham eng past deylar, shunday qo'lingizni tutib, xuddi bolalaringiz ham yig'ib ola oladi, masalan. Endi masalan, hali buni, lekin buni yig'adiganlar juda ko'p bo'lib ketadi. Tez.
Şuna kılıp kimdir Ali'ye birinci yığıvatken Ali'ye ne madurayım yığıp kalırdı. Hani şimdi yine bir derslerinde ben bu cihat deyip ama mesela çünkü kursatı biz bana talim boyunca bugün çünkü yaşlıyı koprak karıydı. Ben cüdük kop kuzetken ben maşa birinci kademlerde cüdük ettim muvaffakiyetke erişip koyandı. Yani ben hali etkemde ki takdir takazasından bir amadından o da lateriye yutkendi ki. Ularda qandaydir nima deydi? Yengil daromad topish, yengil shu narsani olishdagi bir qandaydir aniq foyda bo'lib qoladi. Shu odat tushuncha pul topish uchun juda ko'p ishlash kerak emas degandagi boshqa. Keyin haligi aytganimdagi pastda osilib turgan mevalar kamaygandan keyin daraxtga chiqish kerak, qandaydir bir o'z ustida ishlash kerak deganda erinib qolish ham mumkin. Bu narsani masalan endi nima deydi? Qandaydir bir metaforik ma'noda etsak, masalan mana biz juda ko'p ko'ramiz, haligi yosh paytida iste'dodli artist bo'lgan yoshlarni, masalan mana Michael Kalkinlar, boshqalar ko'p bilasiz-ku, haligi yoshlikdan mashhurlikka erishgan, yoshlikdan katta muvaffaqiyatga erishganlar qandaydir keyingi hayotida qiynaladi. Nimaga? Chunki ular qandaydir bo'ladi-yu, shu men o'ylaymanki, shu bir omad kelgan, lekin u juda ham kichkina omadda, har kuni kela olmaydi. Lekin o'sha omadni kutib, ular masalan o'zining ustida ishlashida sustlikka yo'l qo'yishadi. Men o'shancha aytamanki, bunday muvaffaqiyatni qabul qilib, undan to'g'ri anaqa xulosa qilib, o'sha imkoniyatni masalan, haligi birinchi qilgan katta foydalarini masalan yana aql ishlatib, yaxshi qo'yib, uni uchun mana ilm kerak, mehnat, mashaqqat kerak, uni uchun mashaqqat, sinchkovlik kerak, uni uchun siz aytgandek bir qandaydir dunyo qarash bo'lish kerak. Bularni hammasini jamlab bitta so'z aytadigan bo'lsa, bu oliy ma'lumot. Oliy ma'lumot deyman, bu diplom ubudan farqli aytayotganim. Demak, ma'lumot haqiqatdan hayotga qarashi, dunyoga qarashi, o'ziga qarashi va undan bo'lgan bu muvaffaqiyatni baholashini. Bu narsa menda tasodifan bo'ldi. Men o'zi bunga masalan nima deydi? Men Xudoga shukr deb endi bo'ladi-yu, loyiqmanmi, loyiq emasmanmi deb loyiq bo'lishim uchun yana o'zim ustimda ishlashim kerak deydiganlar, masalan, bular juda sanoqli. Ko'pchilik bo'lsa, men ham o'zim ko'rganman. Juda tez muvaffaqiyatga erishib qo'yadi-da, keyingi shunaqa lotereyani qidirib yuradi. Keyingi lotereyani qidiraydi, lekin o'zi birinchi marta bo'lishini o'zi tasodifan bo'lganda, bu keyingi qidirgani nima deydi, vaqtini ketkazadi. Undan kichkina narsalar bo'ladi. Mashinani boshlasang, masalan, xo'p, masalan 5 yildan keyin bu yerda bo'larkan, sen 10 yildan keyin bunda bo'lsan, yo'q, u menga emas. Menga haliga tezi kerak. Bo'ladi-yu, mashaqa qilib. Qiziq. Demak, endi men shu haligi savolimga shunaqa javob oldimki, hayotimizdagi katta yutuqlar haqiqatan tizimli yutuqlar bo'lsa, bu tasodif natijasi emas, juda ham katta yo'l natijasi, yo'ldan yurilgan, yig'ilgan, qilingan xatolar va qanaqadir orada yig'ilgan tajribaning natijasi, shunaqami? Bilimlar, ha. Yana bir qaytarib aytaman, masalan, tasodifan muvaffaqiyatga erishish mumkin, birdaniga aniq qilish mumkin, lekin o'sha narsani tegidagi ilmi juda katta bo'lishi mumkin. Yaqinda men podkast eshitdim, aniqqa to'g'risida. Masalan, Mark Zuckerbergga, masalan, anaqasi. Mark Zuckerbergga, masalan, yoshligini agar qarasangiz, juda ham katta vunderkind bo'lgan. Shunaqa. Kompyuter otasi hali tish doktori bo'lgan, boshqa bo'lganda, masalan, qandaydir imkoniyatlar yaratib bergan, ya'ni shunaqa o'sha payt eng qimmat xonadonlarda kompyuter yo'q paytda unda kompyuter bo'lgan va eng katta, eng qimmat kompyuter darslariga borib yurgan, Garvardga kirishidan oldin. Va masalan, kattalar uchun bo'lgan kompyuter anaqa mashg'ulotlariga otasi olib borsa, otasiga anaqa aytyapti, o'qituvchi bolamdan kirib bo'lmaydi desa, yo'q, men kelmadim, bu keldi deb bolasini kirgizib yuborgan o'sha darslarga. Ya'ni masalan, mana Mark Zuckerbergga oliy ma'lumoti yo'q deydigan odamlar masalan bilishi kerak, u masalan nima deydi, ma'lumoti o'sha paytda masalan 5 ta diplomli oliy ma'lumotli injener programmistdan yuqori bo'lgan bo'lishi mumkin.
o'sha mashhur momenti bor-ku sizdan uyda Garvarddan taklifnoma kelganda, uyda kompyuterda ishlab, o'ynab, hatto e'tibor ham bermagan-da bu narsaga yetarlicha. Adasi juda ham xursand, lekin o'zi, "Ha, yaxshi" deb reaksiya bergan. Chunki anaqa bo'ladi, anu aytgandek, hali samodostatchilikni bor-da. Demak, masalan, ilmiga ishonch bor. Bu narsa masalan anaqa. U uchun bir hali bir misli ko'rilmagan muvaffaqiyatga erishdim deb qabul qilmagan. Garvardga kirishi ham u masalan ilmiga berilgan demak, munosib baho deb qaragan. Qoyil. Zafar aka, biz ko'pincha mana MDH mamlakatlariga, Rossiyaga qaraymiz, ta'lim nuqtai nazardan mana Skolkova yoki boshqa Resh degan maktab bor, VSHE degan kuchli universitetlar bor. Yaqinda bir intervyu ko'rib qoldim. Tinkov Business Secrets degan ko'rsatuvini hozir tiklagan. Kim bilsa, bu eng bir ilk podkastlar, eng ilk intervyular Oleg Tinkov boshlagan bir 15 yil ilgari, lekin hozir shuni tiklab, yaqinda Revolut kompaniyasini asoschisi bilan suhbat qilgan va ikkalasi ham rossiyalik tadbirkor, ikkalasi ham ko'p milliardlik global biznes qura olishdi va shu yerda suhbat ketyapti. Nikolay Staronskiy, shu Revolut kompaniyasini asoschisi Londonda o'tirib, taxminan 3000 odam yollaydi va Tinkov u ham raqamli fintech kompaniya, 10000dan ko'proq xodimi bor va gaplashyapti. Kimni ishga olasan san, Nikolay deyotdi. U aytibdi-ki, men deyotdi kompaniyamga Revolutga asosan Fintech, MFTI va Resh deyotdi. Ya'ni 2-3 ta universitetdan faqat talaba olaman deb, bitiruvchisini olaman dedi. Tinkov kulib, u ham aytayotki, men ham xuddi shu universitetdan faqat olaman. Minglab odamlarni, bitiruvchilarni aynan shu universitetlardan olaman deb gapirishdi. Shu yerda men bir shundan kelib chiqib savol bermoqchimanki, nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonda shunaqa universitetlar bormi? Va kelajakda bizda ham shunaqa bo'lishi mumkinmi? Ya'ni kuchli, zo'r kompaniya asosan u yoki bu vuzdan olaman deb shunchalik universitetga ishonchi bo'lishi mumkinmi? Mening fikrimcha, bu savolga aniq ha deyman. Bu narsa imkoniyatlar hammada bor. Faqat bizda masalan shu imkoniyatlardan biz foydalanamizmi yo yo'qmi degan gap. Afsus, masalan, bugungi kunda masalan agar biz sizdan o'tirib gaplashsak, qaysi universitetlardan olasiz siz desangiz, masalan, aytaylik o'sha Nikolaydan anaqani o'rinda biz bo'laylik. Oleg bilan Nikolay bo'lib gaplashdi. Masalan, afsus, masalan, men hozir ayta olmayman, men mana shu universitetdan hamma talabani olaman deb. Chunki haqiqatan bizda masalan mana bu juda ham qiziq narsa, men bolalarim bilasiz, anaqa Singapurda o'qigan. Singapurda mana Nanyang texnologiya universitetiga kiryapti, aytaylik 40 ta bola. Mana matematika fakultetiga. Aytaylik 40 ta bola kirdi, masalan. 40 ta bolaga mana shu birinchi kursda, birinchi darsda kelganda aytilyapti. Hurmatli studentlar, bu guruhda bizga 20 ta diplom bor. Masalan, qanaqa o'qishingizdan qat'iy nazar. Haligi ichki konkurentsiya bo'ladi. Ya'ni 20 ta topingiz eng yuqori baho olganda diplomimizni beramiz. Qolganlarga shunchaki spravka beramiz, masalan, bizada masalan universitetni bitirib chiqdi deb, lekin masalan hali bachelor diplomi, hali bakalavratura diplomini bermaymiz. Ya'ni spravka beramiz deydi. Endi masalan bitta narsa, aytaylik 21 ta aloqchi bo'lsa, 21 ta aloqchini 20 tasi diplom oladi, ya'ni bitta aloqchi osilib qoladi o'sha ballaridan agar kamroq olgan bo'lsa. Shunaqa ashaddiy konkurentsiya. Albatta, unaqa universitetdan diplom olib kelganini men luboyini olaman deya olasiz. Chunki ular o'zi birinchidan qabul qilganda, hali yulduzchalarni qabul qilganda, lekin o'sha chiqarayotganda haqiqiy masalan sifat belgisi. Sifat belgisi. Mana endi qanday, agar masalan menga bugun kelsa, masalan, mana men Nanyang texnologiya universitetini matematika fakultetini bitirib keldim, sizga ish olaman desangiz, umuman suhbat ham qurib o'tirmayman. Shunchalik demak. Shunchalik. Men misol uchun aytyapman-da endi. Chunki anaqa, masalan, ertaga kimdir Garvardda diplomini ham kelsa, sizga Stanfordda kelsa, men siz aytganingizdek, masalan, Shkola ekonomika Rossiyada bor, bu universitetlar boshqa joyda. Masalan, universitetlarni bilamiz, o'sha atoqli anaqa sohamizga mosi bo'lsa, masalan, diplomini o'zi kifoya. Ya'ni diplomi
orqali bizni o'sha universitetni brendiga berayotgan ishonchimiz. Masalan, bugungi kunda O'zbekistonda bironta diplom shunaqa ko'r-ko'rona olasizmi desangiz, yo'q. Va bu ayanchli hol. Masalan, to'g'risi mana shu Tim universitetiga bosh qo'shganimiz ham shu maqsad shundaki, shu universitetda haqiqatan shunaqa diplomini qadri bo'lsinki, biror universitet tadbirkorlik qilayotganda ham o'sha universitetdami deb, bu ham bir sifat belgisidek ko'rilsin deb qoil bosh qo'shganmiz. Xolis shunaqa bo'ladi. Endi Zafar aka, mana universitetni rahbarlari hozir bu intervyuni ko'rsa, O'zbekistondagi universitet rahbarlari yoki o'sha yerda ishlaydigan odamlarga bir qanaqadir balkim 3 ta tavsiya berarsiz. Aynan shunaqa sifat belgisiga aylanadigan universitet bo'lishligi uchun nima qilishligi kerak? Endi masalan, men albatta anaqa bu qiziq gap, masalan, men o'zimni hech qachon masalan bir universitet rahbarlariga tavsiya beradigan odam ish beruvchisi, ish beruvchi sifatida masalan studentlarga bo'lgan talabim. Masalan, diplomga ishonishim uchun bilishim kerak, shu diplom faqat eng munosib bitiruvchilarga beriladi. Shuni masalan, mana aytaylik, har bir tanlovni ertaroq bosqichda qilishchi masalan iqtisodiy jihatdan osonroq. Har bir tanlovni. Masalan, universitet studentlarini tanlovini qilib, munosiblarga diplom berish yoki bermaslik, bu universitet ishi. Masalan, ana unda agar masalan shu diplomga qanaqa ishonasiz desangiz, men bilamanki, agar masalan bilsam, shu universitet masalan o'sha o'zini ya'ni e'lon qilgan standart va ideallari darajasidagigina studentlarga diplom beradi. Undan pastligi diplom bermaydi, ilmi undan yetmaganligi kompromisssizlik, masalan anaqa. Endi masalan u qilib, bu qilib, 80 ta prezdacha qilib, kursdan qolib, kursga qilib, u qilib, bu qilib amallab uchchi bo'lib bitirib chiqdi-yu. Masalan, men aytaman, mana o'sha payt ham bu masalan hozirgi ta'limga ko'p anaqa ataka bo'ladi, masalan, hozir ona ta'lim sifati pasayib ketdi deb. Men aytaman, masalan, mana men o'qiganman o'sha yerda. Men bilaman, o'sha universitetlarda ham, matematika fakultetida shu kvadrat tenglamani yecholmay 5-chi kursni bitirganlar ham bo'lgan. Masalan, endi to'g'risida kursdan kursga haligi boru cho'zilib anaqa yurib endi bo'ladi-yu, masalan bu aytaylik va hokazo, bu bunaqa narsa endi tarix ham bo'lgan. Mana maktabda o'qiganmiz, masalan, o'tda ham masalan aytaylik kim qoldi, ya'ni attestat olmagan. Hech kim qolmagan, hamma oladi. Chunki endi masalan hamma olgandan keyin, masalan, hamma olgandan keyin masalan uni saralab olish, bu endi ish beruvchini zimmasiga tushadi-da. Shunaqa. Masalan, men xohlardim maktab ta'limi ham, oliy ta'lim ham o'sha saralab bersin-da, mana unda masalan ularni diplomi u haligi bir amal endi o'qib chiqqanday degan emas. Haqiqatan haligi sifat belgisi bo'lsin. Sifat belgisi, ya'ni mana mana shu narsani bo'ldi, men anaqa, mana brendlarga ishonish bor-u masalan, anaqa, masalan mana masalan mashina olayotganman, Adidas, Nike yoki Mercedes mashina olayotgani, uni shu mashinasidan masalan kutadigan qandaydir anaqasi bor, talablaringiz bor, o'sha talablarga mos keladi aksariyat holida. Shuning uchun masalan odamlar masalan borib o'sha mana aytaylik, mana hozir Amazondanmi boshqadan, masalan men agar Nike krossovka olayotgan bo'lsam, masalan haqiqatdan olib Nike krossovka voy chiqdi rasmiga qarab olaman, uni ertaga tegi tushib ketmaydimi, anaqasi choklari silib ketmaydimi deydigan fikr bo'lmaydi. Nimaga? Chunki anaqa qilaman. Mana xuddi o'sha Amazonda bunday qaradim, o Nike oldim, razmerini qo'ydim, bo'ldi. Ya'ni universitet universitetda diplom shunaqa bo'lishi kerak. Opa, mana kim ekan? Palon universitetda masalan marketing sohasini bitirib chiqqan, diplom olgan. Все. Ke, bizga marketing sohasi kerak. Demak, o'sha bizni saralab, bizni imtihon qiladigan narsalardan uchib o'tib bo'lgan degan bizda tasavvur va ishonch bo'lishi kerak. Shunda men o'ylaymanki, universitetda anaqa. Ya'ni shu narsada qandaydir to'g'risi o'sha ilm berishda qunt kerak, lekin haligi diplom berishda juda ham hali murosani kamaytirish kerak. Qoyil. Zafarga keyingi savol. Mana hozir shu mavzuga tayyorgarlik qilayotganda bir qiziqarli tahlilga
uchradim. Amerika Qo'shma Shtatlarida demak ish berish statistikasi byurosini tahlili quyidagicha. Maktab bitiruvchilari o'rta hisobda haftasiga $520 topishar ekan va shuni natijasida yiliga 27,000. Keyin litsey yoki aynan kollej bitiruvchilari $712, ya'ni yuqoriroq va yiliga $37,000. Endi bakalavriatga kelganda keskin ikki barobar ko'proq, yiliga $60,000 daromad topishi o'rta hisobda fakt bo'lar ekan. Etinchi, mana Korzinka kompaniyasida ish berayotganda, oylik belgilayotganda diplom borligi, yo'qligi oyligiga ta'sir qiladimi? Va umuman kompaniyada muvaffaqiyatli o'sib borish, karyera qilish uchun qanchalik oliy ta'limmi roli katta? Men bu narsani aytaman. Yaxshi so'z aytdingiz, oliy ta'limmi. Yana haligi diplomni hammasini aralashtirib yubormaylik deyapman. Diplom bu nishona. Bu masalan o'sha oliy ta'lim olgan odammi, haligi tasdiqlovchi hujjat. Lekin tegida ta'lim bo'lishi kerak. Masalan, oliy ta'lim juda zarur narsa deb o'ylayman odam masalan muvaffaqiyati uchun. Endi lekin hozir hali birinchi savolda aytganimizdek, bundan oldingi savolda har doim ham masalan shu munosib bo'la olsa bitiruvchi o'sha diplomiga u oliy ma'lumotli bitiruvchi deb qaraymiz. Endi savolingizga aytsam, masalan aytaylik imkoniyatlar. Hamma narsa imkoniyatlar. Masalan biz diplomimiz bor ekan deb masalan qo'shimcha pul qilmaymiz. Men aminmanki Amerikada ham bu narsa masalan maktab bitirganmisan 500 emas. Bu albatta masalan biz iqtisodiyotda, ya'ni bozor iqtisodiyotidamiz, bu yerda talaba taklif belgilab beradi aytaylik maoshi. Mana iqtisodiy jihatdan qarasak, hamma maktabi bitirgan. Ya'ni taklif juda katta. Taklif katta bo'lganda, masalan, bizga korxona sifatida talabimiz kichkina. Ya'ni masalan, shuncha odam olamiz bu yilda, to'g'rimi? Maktab aytaylik 600 mingta odam bitirib chiqdi. Masalan, korxonalar sifatida biz qandaydir cheklangan sonda xodim olamiz. Taklif ko'p, talab undan kam bo'lsa, orada farqlik. Bu farqlik degani bu demak, ish shu narxni tushishi, masalan, iqtisodiyot qonuni. Endi masalan, oliy ta'lim olganlar soni, aytaylik, umumiy universitet maktab bitirganlardan bir necha bor kam. To'g'rimi? Mana demak, bu ham yana bir taklif. To'g'ri. Taklif qisqardi. Endi hozir mana qarasangiz, oliy ma'lumotli haqiqatdan haligi mutaxassisligi talab oshyapti. To'g'ri. Bu degani imkoniyat, demak, o'sha ish vaqti, o'sha odamni ish qobiliyatini narxi oshyapti degan gap-da. Ya'ni bu narsani juda ham nima deydi, bozor iqtisodiyoti terminlarida tushuntirish mumkin. Qanchalik masalan, hozir yoshlarimiz o'zini aytaylik, malakasini oshirursa, ular shunchalik kichikroq bozor segmentiga taalluqli bo'lib qolishadi. Masalan, o'rta ma'lumotlilar 600 mingta, ularning orasida masalan aytaylik, mana ingliz tilini 5.5 yoki 6dan IELTS'dan baland biladiganlar soni. Masalan, mana biz yaqinda sizdan ko'rganimizda esizdan respublika bo'yicha o'zi 5.5 bitirib o'tadiganlar 30 mingdan ko'p emas ekan. Ha, undan kam. 600 mingdan demak o'tmaydi. Demak, mana til o'rganishi mohiyati nimadan iborat? Ya'ni o'zingizni 600 mingning ichida ajralib, masalan, 5% topida bo'lar ekansiz, 30 ming desak. Ana endi uni ustida aytaylik, masalan, qaysi turam boshqa bir qobiliyati rivojlangan student bo'lsa. Masalan, mana o'sha matematika yoki fizika yoki biologiya boshqa bo'yicha oliy ma'lumoti bor desak. Masha o'sha 30 mingtan ichida balki o'shunaqa masalan yana yarmidir, 15 ming bo'lar masalan. Ana endi o'shalarning ichidan yana qandaydir masalan kurslarni o'qigan, masalan aytaylik, masalan qanaqadiram undan tashqari ekstra kurikulum deymiz, o'z vaqtidan tashqari masalan
qandaydir ba'zi uruvinda masalan programmirovaniyani biladi deylik. Dasturlash. Dasturlash. Yoki qaysidir ham anaqada dizaynni yaxshi biladi, Corel Draw'da masalan. Ana unda unday xodimlar sanoqli bo'lib qoladi-da. Uni demak anaqasida. Ana keyin unday xodimlarga talab lekin muayyan katta. Bunday xodimlarni soni kam. Keyin bu ana mana ingliz tilida bor sellers market, buyers market degan. Masalan, agar sotadiganlar ko'p bo'lsa, u sotib oluvchining bozori. Ya'ni masalan siz bozorga chiqib, masalan bozor qator klubni to'la bo'lsa, siz narxingizni yetib olasiz-da. Endi aytsangiz 10 ta odam borib, bitta xola tog'orachamdan klubni yo'shab turgan bo'lsa, u ularni bozori. Ularni bozorida, o'shaning uchun agar masalan o'sha bozorda raqobatbardosh bo'lib, yaxshi narx olaman deydigan mutaxassis, haqiqatan mutaxassisligini kuchaytirish kerak. Qoyil. Rahmat, Zafar aka, mana keyingi savol bevosita Tim universiteti to'g'risida. Endi biz kim bilsa bilmasa, Zafar aka bilan birgalikda asoschilardan biramiz, lekin bizdan boshqa ta'sischi do'stlarimiz ham bor. Savol shuki, mana butun dunyoda hozir ko'p domlalarimizdan eshitamiz, o'zimiz ham eshitamizki, oliy ta'limda yo inqiroz yo inqilob ketyapti. Ya'ni oliy ta'lim o'zi juda o'zgarib ketyapti. Ya'ni universitetlarda misol uchun nimani o'rgatish, qanday o'rgatish va umuman an'anaviy universitetni rollari ham juda ham o'zgarib ketayotgan paytda shu 8 ta tadbirkor Tim universitetiga asos solishdi o'tgan yili. Umuman Zafar aka bo'lishasizmi, mana siz investor sifatida yoki tadbirkor sifatida, ta'sischi sifatida shu loyihamizdan nima kutasiz va qanchalik jamiyatda u nima rol, tarixiy rol bajaradimi yoki prosta biznes proyektmi bu? Shu o'zingiz fikrlaringiz bilan bo'lishsangiz. Masalan, bu narsani endi masalan tinglovchilarimizga gapiraman, chunki siz buni yaxshi bilasiz, buni men aytganman. Men uchun bu hech qanday biznes proyekt emas. Bundan masalan shu yerga kirib, shundan buncha foyda chiqarkan deb kiradigan anaqa emas. O'zi nima deydi, foyda chiqadigan proyektlar o'zi yetarli. Men aytib berganman, men shu yerga qo'shilishim sababi haqiqatan o'zimni hali yoshligimdan o'ylardim shu oliy ta'lim sohasida mutaxassis bo'laman deb anaqlardim. Haqiqatan ta'lim sohasi yoqadi. Mana hozir berayotgan savollaringizga qo'yotgan javoblarimdan cho'zilib ketayotgandek ko'rinsa kerak. Haligi bir befarq bo'lmagan ishchiligi nima deydi, shu o'qitish, men masalan o'zimni nima deydi, bir professional lektor deb ko'rardim-da yoshligimda. Endi mana hozir dars beryapsiz universitetda. Dars beryapman, to'g'ri. Bundan oldin ham bu universitet bo'lishidan oldin ham dars berardim universitetlarda. Xullas, xulosa shunaqaki, men shu aytgan haligi ish beruvchi tadbirkor sifatida qiynalgan sohalarimiz bor, masalan, oliy o'quv yurtlarida ishlayotganda. Birinchi taraf. Ikkinchi tarafi, masalan, o'zim tadbirkorlikka kirib, masalan, mana aytaylik, qariyb 30 yillik anaqa shu birinchi korxona ochgan 92 yil bo'lgan ekan. Tadbirkorlik haqiqatan haliga nima deydi, bir sistematik boshlaganim 89 yilda bo'lgan ekan. Ya'ni hozir 32 yil qandaydir tadbirkorlik qilgan anaqa sanamda bugungi kunlarda. Mana aytamanki, qandaydir bilimlarni o'sha payt bilganimda yaxshi bo'lardi. Shu narsalarni masalan qandaydir universitetda, masalan universitetda bu yerda programmasi bor. Uni tadbir masalan men shunaqa bir universitet qilsakki, u tadbirkorlarga bugungi kun biznesiga taalluqli bo'lgan, shunga relevant bo'lgan ilm, fikrlar, yondashuvlar va eng asosiysi men shuni tushundimki, bizda universitet ko'pida art skills deydi, haligi haligi maxsus ko'nikmalar deyiladi, ya'ni o'sha fanni, o'sha predmetni, masalan, injener bo'lsa, masalan, mexanikani o'rganish kerak, ximik bo'lsa, masalan, o'sha ximiya reaksiyalari va elementlarni o'rganadi va hokazo va hokazo. Bu hali hard skills. Lekin men o'yladimki, hayotda masalan, albatta, yana mana universitetni o'zgartiryapti, do'st. Hayotimizdan o'zini tarzi o'zgarib ketyapti. Masalan, hozirgi men o'ylaymanki, mana aytaylik 1100-1200 yilda yashagan odamni aytaylik, uxlatib qo'ysangiz-da, 300 yildan keyin uyg'otsangiz 1300-1400 yilda tug'ilsa, ya'ni qaytadan.
Masalan, hech bir katta farq sezmagan bo'lardi. O'sha hali dehqon omoch bilan haligi yerni chopotgan bo'ladi, u bu bo'ladi bu. Endi masalan, hozir tasavvur qiling, masalan, aytaylik, 20-asr shunaqa revolyutsion asr deyshardi. Aytishardiki, mana 19-asr o'rtalarida agar kimdir shunaqa uxlatilib qo'yilsa, deymiz, masalan, 20-asr o'rtasida uyg'onsa, mashinalar, paravoz, samolyot, anu kemalar haligi shok bo'ladi deyshardi. Endi qarang, zamon tezlashdi. Masalan, hozir mana 30 yil dedim-a? Masalan, bizga aytaylik, 25 yoki 30 yil oldin bu qanaqa hayot bo'ladi deganimizni hech qachon aytmasdik. Na masalan mana internet yoki anaqa masalan aytaylik hozir qarang mana hamma o'z-o'ziga televideniye, o'z-o'ziga anaqa masalan elektrokarlar. Elektrokarlar masalan juda mana ijtimoiy tarmoqlar masalan yangi anu nima deydi ommaviy axborot vositalari masalan raqamlashtirish, ha, masalan, hozir mana qolaversa mana davlat xizmatlarini elektron olish, masalan, o'sha payt borib JEKdan turib o'chiritib olinadi. Masalan, bu narsani nafaqat voy bunda unaqa bir kelajakda shunaqa bo'lar ekan deb qanaqadir ham gapirsa, odamlar anaqa qilardi. Men esimda biz mana yosh edik, hali odamlar anaqa chet elda ishlaganlar deyroqdi, aytdilar, mana shu chet elda shunda bir kartochka bilan yurishadi. Pul anaqa emas. Shunda chiqsa u kartochkadan pul oladi. Men hech tushunmasdim, qanaqa qilib kartochkaga pul qo'yiladi, anaqa. Endi tushuntirardim, mashaq-mashaqa, bunda qiladi, u payt endi mana chip bo'lmagan, ana magnitiki bunda o'tkazadi-da, shundan kassada shundan pul yechib yuboriladi deyiladi. Men o'tirib bu nima qilarkan, u qayerdan bank bilarkan bunga to'lashini bo'ladi-yu. Masalan, tasavvur qilish qiyin. Masalan, o'zimcha endi o'shani eshitgan gapimni ixtiro qilaman, lekin men uchun o'sha payt xuddi bir hali ilmiy ommabop fantastik asardek eshitilardi-da. Masalan, qarang, mana yil o'tdi, hozir qanaqa, hozir umuman hatto karta ham kerak emas. Karta ham o'tdi bo'lmasa, masalan, hozir bo'yapti, mana masalan aytaylik Apple Store'dan narsa oladigan bo'lsam, yuzimni skaner o'tib qotdi-da, o'tkazyapti. Yoki ana finger anaqa nima deydi, barmoq izidan anaqa qilib to'lab olasiz. Keyin masalan qanaqa masalan kartochkangiz ham yo'q. Masalan telefoningizga kartochka bog'langan, unga u bog'langan. Masalan yoki mana hozir masalan men sizga masalan hozir telefonda bunda pul o'tkazib qo'yib, masalan hozir o'tkazib yubordim desam, masalan o'ylang, 20 yil oldin telefoningga o'tkazib yubordim desak, telefondan boshqa yo'lga qatqib o'tkazding deb-chi, to'g'ri? Masalan paytda endi masalan hayot o'zgaryapti, endi tadbirkorlik ham tez o'zgaryapti. Masalan hozir mana bizga masalan mana yana qaytib aytaman, mana o'sha Angliyada o'qiganimizda, biznesda o'qiyotganimizda, masalan, korxonani qiymati, valuationi, masalan, hisoblanardi, qandaydir ano price earning koeffitsentini teskarisiga va hokazo-da, masalan. Shu endi qaraqilar mana tushuncha bor edi. Ya'ni, korxona bu nech pul turadi desangiz, masalan, 1 so'm foyda qilayotgan bo'lsa, bu sektorda boshqalarni price earning ratios haligi daromadni narxiga bo'lgan anaqasini munosabatini hisoblab ko'rilardi-da endi mashaq qilib. Hozir masalan endi masalan bir tiyin ishlamagan Uber masalan 80 milliard dollar turishi. Masalan bir tiyin ishlamagan anaqa mana Instagramni 1 milliard dollarga Facebook sotib olishi. Masalan hech qanaqa pul ishlamagan Snapchat har kvartal 3 milliarddan yo'qotayotganda masalan 17-18 yillarda bozor qiymati 60 milliard 70 milliardga chiqqanda endi mana o'shanda agar o'ylasangiz bu iqtisod ham yangi iqtisodiyotda endi masalan men yaqinda juda ham katta anaqa podkast eshitdim anaqa The Economist degan anaqa nufuzli jurnal bor shunda gapiryapti iqtisodiyotni yangi anaqasi oldin biz tushunardi inflyatsiya deb bu masalan mahsulot va xizmatlar hajmi olinadi, pul hajmi olinadi. Shularning orasidagi mutanosiblik ko'riladi. Agar pul hajmi haligi xizmat va mahsulotlar hajmidan oshib ketayotgan bo'lsa, bu inflyatsiya omili deyiladi. Agar qaytanga haligi pul kam chiqsa-yu bozorga, lekin xizmat va mahsulotlar ko'p chiqsa, u deflyatsiya bo'ladi-da, masalan, mashaq muvozanat. Hozir juda ham boshqacha ana yangi monetar qarashlar to'g'risida gapirildi. Shunda bir
yosh maktab qizi yozgan esseni qarashdi, ya'ni inshoda shu pul o'ylashdi, aytdiki, nimaga mana davlat agar pul chiqarishi mumkin bo'lsa, cheksiz chiqarmaydi. Lekin cheksiz chiqarsa, masalan, bizneslarga yurishib ketadi, ya'ni lekin inflyatsiyani ham bu qiladi. Lekin masalan agar hali soliq yig'ish va haligi chiqayotgan pulni protsentni stavkasi haligi aytaylik to'g'ri qo'yilgan bo'lsa, masalan, inflyatsiyani ko'ndirib turish mumkin. Mana bitta gap aytaman, 700 milliard dollar Amerika Qo'shma Shtatlari pul chiqargan 2008-2009 yildagi haligi krizisni yutishga. Bu yil 7 trillion dollar chiqariladi pandemiyani yutishga. Bunda olib qarasangiz, inflyatsiya bomba bo'lishi kerak, 7 trillion. O'tgan yili masalan, Trump administratsiyasi haligi COVID bo'lganda pul tarqatdi boshqa qilib 2.5 milliarddan ortiq, men esimdamas aniq, lekin 3 qariyb 3 trillion dollar chiqarib yubordi-da. Lekin masalan, deyarli inflyatsiya bo'lmadi. Nimaga? Chunki masalan, bunda olib qarashda haligi oddiy iste'mol inflyatsiya, iste'mol anaqa narxlar indeksisiz, u pullarni hammasi hali iste'mol bozoriga ketmaydi-yu. U pullarni qismi qarz yopishga ketyapti, u pullarni qismi anaqa, keyin soliq va boshqa narsalar bilan yoki protsent stavkalari bilan yana qaytib sistemaga kelyapti. Bitta narsa bu yerda problema, hamma amerikan banklari hozir naqd pulga to'lib ketgan. Anaqalari xazinalari bor, xazinalari kashga to'lib ketganda, chunki hamma qarzlarini yopib oldi, hamma anaqalarni vaqtida to'layapti va hokazo. Lekin ko'rsangiz, mana inflyatsiyani unaqa qilmadi. Mana bunda endi olib idrok qilsa masalan, demak, odamlar topayotgan puli biror qism, biror qandaydir muayyan hajmdan oshib ketganda, ular masalan uni iste'mol bozorlariga tashlab inflyatsiyani kuchaytirmaydi-da. Ya'ni boshqa narsalarga. Mana bunga javob Dow Jones va Nasdaqlarni indekslarini o'sishi. Demak, odamlar yana pulni hali iqtisodiyotga qo'yadi. Albatta, bu inflyatsion anaqalar omildir. Lekin masalan, hali biz hali klassik iqtisodiyotni o'qigandagi mutanosiblik emas-da, sal boshqacha qo'yadi va anaqa haligi instrumentlari, masalan, hali mexanizmlari hozir masalan bu boshqacha ishlayapti. Juda boshqacha ishlayapti. Zafar aka, vaqtimiz, bilamiz, vaqtimiz cheklangan, shuning uchun oxirgi mandan savol, keyin ozgina blitzlarimiz bor va oxirida konkurs, oxirida albatta oxirgacha ko'ring, chunki ajoyib konkurs e'lon qilamiz. Zafar aka, mana hali intervyumizni boshida aytdingiz, o'z istoriyangizda, farzandlar to'g'risida aytdingiz. Va menda ham shunaqa bo'lgan, ya'ni ham mahalliy, ham chet el universitetlarida yoki o'zimiz yoki farzandlarimiz, yaqinlarimiz o'qiganini bilamiz. Hozirgi yoshlar, ayniqsa pandemiya paytida undan oldin ham savoli bor. Mahalliy universitetlarda o'qish mumkinmi? Qilish kerakmi o'qishni yoki chet elga ketsammi ekan degan dilemma juda ham ko'p eshitamiz. Shunga o'zingizni fikringizni bersangiz, masalan, bitta plus va minus va u yoqda ham bitta plus va minus bersangiz, qaysi birini kuchli taraflari bor va hozirgi kunda siz nima tavsiya qilardingiz? Men umuman kelib anaqa qilamiz, mana masalan, hali aytganingizdek, biz ham shu savollardan yurganmiz, bizani farzandlarimizni oldida turgan savollar bo'lib, ba'zilari mana endi nima deydi? Bitirdi, boshqa o'qidi, ba'zilar hali ham o'qiyapti, masalan, o'qiyotgan o'g'illarim bor, xullas, va hokazo. Va endi pishib turgan hozir abituriyentlar ham bor. Abituriyentlar ham bor oilamda. Shular orasida qilsak, xuddi shu savollar hammamizni qiynayapti. Masalan, bir xil javobi yo'q. Nimaga bir xil javob yo'q? Chunki har xil odamga uni istak, xohishi, imkoniyati, niyatiga bog'liq holda qandaydir anaqa bor. Masalan, mangacha yana bitta anaqlama, bu savollar beradingiz, ko'p savollar, shunga savollar berishadi. Okay, masalan, ayting, mana shu sizni hayotingizni o'zgartirgan, siz tavsiya qiladigan 3ta eng katta kitobni ayting deyish. Masalan, mana hozir aytayotgan qana universitet tanlash yoki kitob tanlashda man bir narsa aytaman. Bu xuddi bir haligi aytaylik, doktorga borasiz-da, siz aytasizki,
doktor en foydali 3 ta dori bering menga deysiz. Masalan doktor aytadi, nima zo'rayapti deydi-da. Chunki masalan men o'qigan kitoblarim o'sha meni sharoitimda meni haligi nima deydi? Savollaringizga javob bergan. Savollarimga javob bergan. Masalan bu savollar masalan boshqa odam qiynayotgan bo'lsa, u kitobni o'qib men undan olgan mahsulni ola olmaydi-da. Va mana masalan uni hayotida o'zgartiradigan kitoblarni aytib bera olmayman. Siz hayotingiz bu o'zgartiradi yo bu o'zgartiradi deb. Chunki u ichki kechinmalar odamni o'zini hali qobiliyati, dunyoqarashiga bog'liq narsalar. Shuning uchun men aytamanki, masalan, universitet qidirayotganda ham bu juda ham individual yondashuv masalan. Nima kasb qilmoqchi? Masalan, balki o'sha kasb qilmoqchiki, bizani bironta universitet u kasbni bermaydi. Demak, albatta u muqarrar chet el universitetini qarash kerak. Balki shunaqa kasblar borki, bizani universitetlar boshqa universitetlardan yomon bermaydi uni. Masalan, u borib ortiqcha xarajat harakatiga qolmoqchimi, ketmoqchimi keyinchalik, bu ham bor. Yana bitta juda ham zo'r narsa bor. Men aytaman, bu narsani masalan, bizlar o'qiyotgan paytda bu bo'lmagan imkoniyat. Hozir imkoniyat bor. Mutlaqo masalan O'zbekistonda o'tirib, masalan, Garvard universitetini butun kurslari hozir onlayn qo'yilgan. Ya'ni masalan, o'tirib o'shani xuddi o'sha auditoriyada o'tirgandek. Bitta juda muhim narsa bo'ldi-da, tegida negizda yotadigan. Bu o'sha talabani yoki masalan, bitta maktab bitiruvchi abituriyentni ichki motivatsiyasi. Men aytaman, dangasa bo'lsa, Garvard tursin, Oxford tursin, masalan, ularni masalan, adasi sotib olib, shu bolani haydamaysizlar desa hamchi, nima deydi? Ani bo'm-bo'sh kallamdan bitiradi. Masalan, diplom ola olmaysa kerak, yaxshi universitetdan, lekin men aytamanki, 10 yil qilsa ham anaqa. Bu nimadan? Ichki xohishi bo'lmasa, ichki intilishi bo'lmasa. Ichki intilishi bo'lsa, masalan, mana men ochig'i mana bizani qo'limda ishlaydi bunaqa xodimlar bor, masalan men do'stlarim orasida bular bor. Masalan o'zimizda masalan qolaversa viloyat universitetlarini bitirib, masalan men aytaman, dunyo miqyosida ma'lumoti bor bolalar. Men aytaman, mana shu qobiliyati ali bir ani o'sha joyi teshib yirtib chiqadigan anaqa bo'ladi-yu odamni talant kuchi, motivatsiyasi. Motivatsiyasi. Uni hech nima to'xtata olmaydi. Mana sharoitim bunaqa edi, bunaqa edi. Men shu narsaga ana qilmayman. Odam hamma mana o'zim ham o'tirib analiz qilsam, qancha vaqt zoyi ketishini agar hisoblasangiz, albatta u uchun iroda kerak, u uchun mashaqqat kerak, odam o'zini ishlata olishi kerak va boshqa-boshqa. Lekin shuni men mukammal ilm olaman deydigan odamga bugungi sharoitda masalan, internet bor sharoit, YouTube bor sharoit, masalan anaqa shuncha resurslar bor sharoitda, masalan meni endi anaqa imkoniyatim past deyish menimcha unchalik anaqa o'rinli emas. Tushunarli. Zafar aka, rahmat. Asosiy savollarni bitirdik. Endi blitz savollar, u yerda javoblari ham qisqa va samimiy bo'lsa yetarli va keyin konkurs bilan tugatamiz. Zafar aka, eng katta orzuingiz? Men endi umuman olganda eng katta orzuim albatta mana hozir farzandlarim bor, nabiralarim bor. Bu hayot anaqasi ekan, doirasi ekan. Masalan, men shularni bir kamolga yetishini, shularni bir mutaxassis bo'lib, xalqiga, eliga, oilasiga bir foydasi tegadigan bola bo'lib ko'rishini, shu ko'rish orzuim. Ajoyib. Eng muhim kitob degan savolni bermaymiz, lekin oxirgi o'qigan kitobingiz to'g'risida aytsangiz. Eng muhim kitobni ayta olaman. Marhamat. Alifbo. Qur'on. Yana ochig'i men Jyul Verni fantastikalarini o'qiganman. Juda ham men o'ylaymanki, dunyoqarashimni o'z paytida o'zgartirgan. Ajoyib. Va unda oxirgi o'qiyotgan kitobingizni ham aytsangiz. Oxirgi kitob mana bir to'g'risi juda qiziq bo'ldi. Facebookda bir muxlisim sizga bir sovg'a bor, kitob bor dedi-da. Endi masalan, masalan sovg'am bor, u bor deganda endi ana nima deydi, ana pul chudesdek sovg'a yig'ib o'tirish anaqa ko'pida javob ham bermasdim. Nima deydi anaqa? Lekin kitob bo'lganiga qiziqdim. Kitob bo'lganiga qiziqdimda shu uchrashuv qildik, kitob olib kelib berdi. Juda ham zo'r kitob ekan, Atomniy privichki degan. Ya'ni bizani mana shu hayotimizda o'sha привычка odatlarimiz odatlarimizcha shu o'zimizda tarbiyalagan odatlar qaysi
darajada hayotimizga, qaysi darajada kelajagimizga ta'sir qilishini aniq bilmas ekanmiz. Ya'ni masalan, hali muvaffaqiyatli odamdan muvaffaqiyatsiz odamni orasidagi razis bo'lsa habits, ya'ni o'sha odatlar. O'sha odatlari juda ham katta aniqlar ekan. Bu narsada men bir matematik formulani aniqlaman. Masalan, shu narsa bilas, masalan, 0.99365 darajasi 0.002 bo'ladi-da. 1.01365 darajasi 38 bo'ladi-da. To есть, masalan, qarang, ko'p farqli, 100 dan 1 farqi-da. Demak, bu deganingiz, masalan, 365 kun 1% dan aytaylik, yaxshilashsangiz nimada turadi? Umuman boshqa natijaga erishasiz. 38 endi o'sha 38 dan 0002 ni olib taqsimlasangiz minglab barobarda endi bo'ladi. O'sha kichkina qadam, kichkina foydali odatlarni mahsuldorligi haqida kitob juda ham mazza qilib o'qidim. Zo'r formula bo'ldi. Eslab qolamiz. Siz uchun avtoritet bo'lgan yoki siz juda ham samimiy hurmat qilgan tarixiy shaxs nomlaysiz? Endi masalan, tarixiy shaxs bo'lgan, men o'ylaymanki hamma musulmon Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadi, shu odamni albatta anaqa nima deydi, dinimiz shu nima deydi, asosida turgan payg'ambar hayotlari. Rahmat. Insonlardagi qaysi xususiyatni eng ko'p qadrlaysiz? Samimiylik. Samimiylik. Eng yaxshi ko'rgan filmingiz yoki oxirgi ko'rayotgan filmingiz? Juda yo'q, qiyin narsa, chunki o'sha payt o'sha momentiga anaqa, lekin man yaqinda bir o'tirib eslab anaqa qotdim, bir film ko'rgandim, oilasiz degan anaqa, manchi fransuz film edi, yoshligimda ko'rganman, juda katta ta'sir qilgan, Bissimi degan kino, fransuz kinosi. Shu yerda bitta bola bo'ladi, u juda ham iqtidorli skripkachi bo'ladi. Shu bola masalan haligi qandaydir anaqalarga tushadi, o'zi yaxshi bir aytaylik olijanob bir oiladan chiqqan bo'ladi-da, lekin uni o'g'irlab boshqa qilib bo'ladi, haligi ko'chalarda qolib daydirab haligi bo'ladi, bir uysiz bo'lib masalan haligi eng past qatlam haligi o'sha ko'chada o'g'irlayu tilanchilar shularni orasida haligi katta bo'ladi-da, lekin haligi nima deydi, nasabiga tortadimi-da, shu lekin o'sha yo'lda ham yuribchi, unga masalan kir yuqmaydi-da, shunchalik sof dil odam bo'ladi, ko'rsangiz atrofida haligi jirkanch hodisalar, lekin u shu narsani qalbiga olmay, keyin bir anaqa bo'lib yana bir qaysidir yaxshi bir oilaga uni boqib olib o'sha yoqda yana hayotni qiladi. Keyinda o'shani man o'tirib yoshligimda, to'g'risi man hozir agar bunaqa aytsangiz alo-chalo endi esimda, shu kinoni mazmuni shu edi. Shunda o'ylardimki, odamni o'zigacha bog'liq ekan. Chunki juda ko'p payt biz aytamizki, muhit buzdi, muhit o'qildi, muhit qildi deymiz. Lekin masalan, agar odam o'zida o'sha asl qandaydir xislatlar bo'lsa, muhit unga bahona bo'lamas ekan deb. Demak, oilasiz degan film, uni albatta tavsiya beramiz. Va oxirgi savol, bu savolni ko'rib o'zim ham ozgina kuldim, chunki jamoamiz bilan maslahat qiluvdik. Bugungi kungacha biznesda eng katta yegan kaltagingiz yoki xatoyingizni esla olasizmi? Yo'q, xatolar. Men bitta gap, eng katta anaqa ko'pini taqqoslamaganman, lekin bunday olib qarasangiz, o'zi butun hayot xatolarga to'la narsa bo'lar ekan. Bironta odam yo'qki, bir nimadir armoni bo'lmasa, shuning uchun ham haligi bir kam dunyo uni oti. Shuning uchun men aytaman, yo'q, xatolar ko'p. Masalan, endi bu narsa, agar masalan eng katta pul jihatdan deyishingiz mumkin, yo masalan ruhiyatingizga ta'sir qilgan eng katta xato deyishingiz mumkin, yoki masalan anaqa biznesda ham masalan mana bir xil xatolarim juda katta pul olmagani ko'p vaqtim bo'lgan. U to'g'rilashga. Uni nima deydi, to'g'rilashga man unmanda, o'sha xato yo'liga yurasizda, keyin taqalasizda, keyin oppa, shuncha hayotim shu haliga bo'lmaydigan ishga anaqa. Boshqa xatolarim masalan vaqtimni kamroq olgan, lekin kattaroq pulim olgan. To'g'ri, buni
aniqroq ana qilish kerak bo'ladi, o'lchash kerak, o'lchamini berishingiz kerak. Ha, Zafar aka, rahmat. Juda ham mazmunli suhbat va qiziqarli, menimcha, savol-javob va suhbat bo'ldi. Fikrlaringizni aytdingiz, ayniqsa ta'lim to'g'risida, menimcha, juda ham yoshlarimizga foydali bo'ladi. Endi konkurs to'g'risida gaplashganimizda, mana Zafar aka, oxirgi payt mashinalar Tesla to'g'risida bir ikkita postlar qildingiz, shunga bir fikr keldi jamoamiz bilan birgalikda. Eng qiziqarli savolni tanlasak bir hafta ichida va shu savol yoki sharh yoki kommentariy yoki qanaqadir savol shu inson bilan yarim soatlik mashinada suhbat qilsangiz va qanaqadir tajriba, nasihat, fikrlaringizni bo'lishsangiz. Mashinada, ya'ni o'zingizni Tesla'ingizda, o'zingiz rulda bo'lasiz. Haydab, bo'ldi. Yoningizda sizni eshitib, qanaqadir rasmga tushib va siz bilan shaxsan vaqt o'tkazishga imkoniyat bersangiz. Yaxshi, anaqa nima deydi hali, karantin qoidalarini rioya qilgan holda qilamiz. Katta rahmat Zafar aka, maza qildik. Rahmat. Rahmat sizga. O'zbekistondagi eng muvaffaqiyatli tadbirkorlarni oldida bizlar o'z prezentatsiyalarimizni, g'oyamizni investorlarga ko'rsatdik. Loyiham doirasida birinchi target yo'nalishida yillik 1,8 million dollarlik loyihani amalga oshirishni boshladim. Olgan taassurotlar, olgan bilimlarim kutganimdan juda ham a'lo, ayniqsa menga eng yoqqani networking bo'ldi. Kurs juda ham ajoyib tuzilgan. Barchani ushbu kursda o'qishini tavsiya qilib qolamiz. Sizdan insight olishga harakat qilardik. Keyingi bo'lgan gapim, qulay format, grafikka taalluqli degan formatda oyimdan chiqib, uzoq bilan 3 oy javob berdi, 6 oy yashaydi. Pul kelsa uzr, batareya ham kam deydi, ketib qoladi. Loyihani tayyorladinglar, g'oyani topdinglar. Bu hammasi millionlab buni qilmagan odamlar bor. Sizlar qildinglar. Minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki ularni har bir soati 1000 dollar turadi. Buni oshirishsiz aytishim mumkin. Men ularni nima biznes qilayotganini, nima, demak, hozirgi kunda qilishayotganini yaxshi bilaman. O'zingizni oliy ma'lumotingiz biznesda bo'lmasligi mumkin yoki biznes yo'nalishida oliy ma'lumot olgan bo'lsangiz ham ancha oldin bo'lgan bo'lishi mumkin, nazariyroq lekin amaliyotdan uzoq bo'lishi mumkin yoki taqdir taqozosi bilan siz hali universitetda o'qimagan bo'lishingiz mumkin yoki endi o'qimoqchi bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Bularni hammasi sizni biznesni boshlashingizga to'sqin bo'lish kerak emas, chunki bizning kursimiz sizga yordamchi, bizning hamjamiyatimiz sizga yordamchi va albatta men ham sizlarga bu tanlagan yo'lingizda yordamchi bo'lishga tayyorman. 3-chi yig'ilayotgan startapdan biznesga 3 qadam mentorlik dasturimizga yoziling va o'zingizning hayotingizni o'zgartirishni boshlang.